WhatsAppda gaplashib o'tiruvdik, man me'z osilganda o'zi shunday oldimni yechib, mana shunday qilib ko'rsatdim. Odil kaldan so'ra. Bila Odil, bila. Ay, endi nima qilaman men, quloqqa emas, bizlar ko'zimizga ishonishimiz kerak. Bizlarga u sani Yo'q, ana videongdan- kecha Madinam Guli, sen nima гель пель quydirgan so'ng, yo'q, men bola emizmaganman, o'shaning uchun osilmagan. Osilmagan. Lekin tanamda ham birorta yetimda dog'im yo'q, gandon. Mana. Qani bundoq pasrag'ini ko'rsang, kindikni ko'rsam, Yo'q. kindikning ichi kir bo'lib yotgan chiqar bundoq. Mana kir kindikni ko'rsa. Qara, WhatsAppdan yozgin, WhatsApp nomerim bor-u. Полный Yo'q, video yo'q, qilib menda WhatsApping bor, eshit, menda WhatsApping bor, uni qo'yib. Shunda hozir mana lipchigingni yesang, ana shu kindligingni oldiga emchang bundoq qilib tushib qolmaydimi? Mabodo bunday bo'lib. Agar TikTokdan chiqib ketaman, hech qanday kindigim oldiga shetga tushib qolsa. Ya TikTokdan chiqishing, sen уже u TikTok seni umr bayoning u Endi qo'yib. bilsang, yo'q. Просто sen menga интересный emassan. Menikini ko'rganlar bor. Ha, уже berib qo'ydingmi? Belarnas meni biladi, menga biladi, xiyonat qilib qo'ydingmi уже? Qanjiq tufi basharangga qo'ttag'im quriydi нахуй. Ya og'zi burningga qo'ttag'im menga xiyonat qilgan. Hammaga aytaman men. Men sendan keyindan ko'rsataman, seni oldindan ko'rsatib yurganman, berib yurganman. Jinni, sen meni yerimmisan? Senga ham yetaman, men hammaga yetaman, jalabni bolasi. Seniki menikisi bormi? A boshqalarni ham ko'nglini olishim kerak-ku, jinni. Ertaga o'lib qolsang, ertaga o'lib qoladigan bo'lsang, ertaga go'rda Qay kimga olib ketaman? Meni yerim bo'lmasa, vannalarda cho'milib yuraman. Xohlaysanmi? Просто sen донатор emassan-da, bu seni nima qilaman men? Shunday aytaman, ertaga quruq qurt qumursqalar ertaga o'lib qolgandan keyin qurt qumursqalar yeb ketadi, to'g'ri berib Yeb ketadi. Xalq Lekin maza boru qilmasin xalq 20 yashar 20 yashar qizing bilan kelaverasan, ashuni mammasidan agar meniki zo'r chiqmasa, aytaverasan. Menda qiz yo'q, farzand yo'q, man bo'ydoqman u.